Uch marta aqa, uch marta baqa flesh qilasan, yalang'och. Manni Kiyim bilan flesh qilib bo'lmaydiki. Yalang'och. Ikkinchi shartim. Ikkinchi shartim. Opa, mani singlim degansiz. Ana, singlim degani uchun ko'tingga sikaman-da. Singlim bo'lmaganida men seni вообще odam hisobiga ham qo'shmas edim. Друзья ham bo'lmasdik. Meni singlimsan, номер один singlimsan TikTokda. Men seni or nomusingni himoya qilaman deb mana shu yerda o'tiribman. Singlimsan-da. Ha. Ikkinchi shartim. Yupqa kofta kiyasan. Yupqa tashqariga chiqasan-da. Mashetingdan suv quyasan, men ko'rinmasa hisobmas shartim. Yalang'och qo'yib beragandan ko'ra. Yo'q, yupqa koftada qilasan. Pozani nima qilamiz? Uchinchi ham seni hurmat qilgan holda добрый вечер qilasan. Ko't tursiging turadi ko'tingda. Ha, ko'tni bermang. Yo'q. Ko'tingni Manga похуй, qarang mana. Gulyopa, manga похуй, man shortli kiyganman, qilaveraman. Mana shortiyim bor mani. Yo'q, tursikda qilasan. Shartni подробный beryapman senga. Ko'tingizga sigaman, sizga boshi aytdim, ko'tni bermaysiz dedim manga. Man sizga ham bermayman ko'tni. Nimaga ko'tingni kim himoya qilyapti seni ko'tingni? Ko'tim nima himoya qilayotganim bor? Ko'tingni ochma, jonim, deyishgan. Qorningni ochasan, qara. Qorningni. Mana shunday turasan. Mana ikkacha ochasan, mana shu yerga katta qilib qo'taqni rasmini chizasan, aminga qarab tursin, нахуй. Qil. Испытание gacha o'shanday turasan, нахуй. Qil.